Domillaning nomidan 50 ming so'm zoti bor. Qani, kim qaraydi? Ha. Ha, ikkovi qarang, 50 ming bor. Qo'shoq domillaning. Mana qoch ketadi. Ha, kurashga zot qo'yaman degan niyat qilganlar kelaversin. Yosh bola bor, qayt. Qaçmay tur. Sakkizni solqizdan Nozim polvon, Girisdan Furqat polvon, ikkovi 40 so'm. Qaranglar. Bo'ldi. Bo'ldi, 20 ming qarang. Avaylan aka. Parda acha olish bo'lmasin. Polvon, ikkovi qayta ko'rayin deyapti, o'rmonda ketdim deyapti. Qayta ko'rsin. Yana 50 ming so'm zot qo'ying. Yo'q, 20 ming bir servisi bor. Ha, 20 ming bir servisi bor ekan. 100 ming bo'ladi. Qarang. Mirjalol qora. Qorangizlar, bitta qora. Mirjalol. Qo'yib olasan, bo'lmaydi. Qo'yib olasan, ey, bo'lmaydi, ey. Ey, o'tib olishma, ey. Ya, ey, to'lqin qarangizlar-da bitta. Ey, bitta qarangizlar. Bo'ldi. Ha, Dehqonobod. Dehqonoboddan Shahruz bilan uchadan Jalol polvonga yana 50 ming so'm qo'yilyapti mana beradi ustiga. Ustiga Gulmiz akani o'g'li. Jalol Jalol, ey! Ustiga 50 ming so'm puli bor. Samarqand uchdan Sardor polvon. Javohir uchadan 20 ming bir servisi bor. Agar yaxshi olsa, yana qo'shamiz. Yana qo'shamiz. Jalol polvon, ma, tabriklayman. Jalolbek keling.